Assalomu alaykum, hurmatli talabalar, Profi universiteti talabalari. Sizlarni Dentora akademiyasida ko'rib turganimizdan juda ham xursandman. Bu tishni barmog'ingiz tekkanni o'zida tan oladigan darajaga o'rganib olsangiz, man sizni ishontirib aytaman, sohada juda ham yaxshi, zo'r natijalarga erishishingiz imkoniyati bo'ladi. Birinchi Assalomu alaykum, hurmatli talabalar, Profi universiteti talabalari. Sizlarni Dentora akademiyasida ko'rib turganimizdan juda ham xursandman. Nima mavzu ekan? Tishlar anatomiyasi. Shu darajada yaxshi o'zlashtirish kerakki, hattoki siz bu tishni, tasavvur qiling, bemorlar bir oy kutishga tayyor mana shu doktorni muolajasidan foydalanish. O'rtacha hozir 50 ming dollardan 500 ming dollargacha klinikalar qurilyapti. Vaholanki bitta tish ham pastki jag' o'ng tarafga, ham pastki jag' chap tarafga to'g'ri keladi. Uchta do'mbog'i bo'lsa, buncha taraf, ya'ni tashqariga qarab. Rahmat keyin. Yaxshiyam borsan. Profi University.